18 million ozgina. 18 million. Xayrini qilib beraman. Qancha? Ko'p emas, ozgina qilib beraman xayrini. 18 million kelishadigan yerda bor, aka. Telefon fermadan chiqqanmiz. Ha, fermadan chiqqan. Fermadan chiqqanmiz o'zimiz, fermadan chiqqan. Oq quloq, oq tumshuq. Assalomu alaykum Fahriddin Uz kanalining obunachilari, YouTube ishqibozlari, Buqo ishqibozlari. Biz bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on qishlog'idan Farhodjon akamizni mol fermalaridamiz. Mana bu yerda sotiladigan buqalarning narxini sizlarga chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Akalar, videolarimiz yoqsa bittada like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bugun hafta kunimizga yakshanba 25 yanvar 2026-yil. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha maza qilib tomosha qilaverasizlar. Lekin bugungi haqiqiy удар laridan, zo'rlaridan kelibdi. Bu yog'ida Farhodjon akamiz o'zlari. Assalomu alaykum. Fahriddin. Aka, charchamasdan. Assalomu alaykum Fahriddin Uz kanalining ashaddiy obunachilari. Bugungi buqalarimiz, Fahriddin. Sifat qadrlaydigan, sifatda o'sha haligi qiladigan akalarimiz uchun o'zi 3 donayu, lekin o'sha Tanag'idan aka, eng o'sha xudo xohlasa legenda deydimi, legendalardan olib kelganmiz, Fahriddin. O jonivorlar, akalar, mana bu buqaga bittada laykni tirsillatib bosib qo'yaverasizlar. Sifati ham o'ta tiniq ekan. Xo'p aka, yoshlari necha oylikdan buni endi? Buni yoshi 2 oylik buzoqcha. 2 oylik buzoqcha. 2 oylik buzoqcha, 60 kunlik buzoqcha. Jonivar, mana yuzlari ham tiniq ekan aka. Ha, buni enasi o'sha German Shved, Germaniyadan kelgan, O'zbekistonda tug'ilgan. Mana o'zi buni quloqlari, o'zi buni sifatlari, ha, o'zi. buni Aka, bitta tuyoqlari, aylantirib beringchi, qani. Buni o'zi aytib turibdi. Mana akalar, ozgina, sozgina, sifati o'ta tiniq, yeb ichari qanaqa ekan endi buni? Ha, yeb ichari вообще kepak, sulus, somon, xullas yeb ichari вообще gap bo'lishi mumkin emas. Yeb icharidan muammo yo'q. Muammosi yo'q, yeb Kasali ichari. kusal emas. Yo, mana Xo'p aka. Hamma yog'i top toza, benuqson. Sifatlari haqiqiy zo'r aka akalar, lekin. Vo jonivorlar, necha kunga garantiya beramiz aka endi buni? Va olib? Yemoq ichmog'i bir hafta, Fahriddin. Yemoq ichmog'iga bir hafta. Bir hafta garantiya. Garantiyalar berilaveradi. Narxi aka, necha pul qo'yamiz? To'g'risi, buni ko'p maqtashni keragi yo'q. Molimiz qarang. 18,5 qo'ymoqchi edim, Fahriddin. 18 Kelishtirib aytingchi. 18 million ozgina. 18 million. Xayrini qilib beraman. Qancha? Ko'p emas, ozgina qilib beraman xayrini. 18 million kelishadigan yerda bor, aka. Telefon Fermadan qilsa chiqqanmiz. Ha, fermadan chiqqan. Fermadan chiqqanmiz o'zimiz, fermadan Oq chiqqan. Quloq, oq tumshuq deydi-yu mana buni. Уже Jonivar. buni tushunadigan odam уже bir martada ko'rganda Ishqibozi ko'rganda ham bittada bilinadi. Bir martada Junini qaranglar, aka, tushunaveradi. lekin sifati zo'rligidan mana bu jonivar haqiqiy o'ta chiroyli ekan. O'ta chiroyli variantidan. Zo'r. Bo'ylari Nechi? Bir plyus deydilar, birga olishsin. Bir plyus. 1 metrga olishsin. 1 metrga olishaveradi. 1 metrga Quloq olishaveradi. turishini qaranglar. Quloq, o jonivarni mana. Zo'r ekan, lekin ha. Ha, 18 million so'm ozmas kelishadigan yerti bor. O'zimiz ham chiroyli pulga olib chiqqanmiz. Buni уже hayvonni tushunadigan, sifatni biladigan, qonini o'sha bitta doktor bilan kutib olishadi, Fahriddin. Qoniga ham javob. Qoniga ham javob. Qoniga ham javob. Shu laboratoriya gap yo'q lekin tekshirib mana. Haligi qilib olishadi. Orqalari ham, yelkalari Ye, ham. Molni ayblaydigan Oyoqni molni. baquvvatligini qarang. Mana tuyoqlari. Tuyoqlari ham haqiqiy zo'r ekan mana jonivar. Bu Mana akalar, 18 million so'm ozmas kelishadigan yerti bor. 1 plyus, lekin 1 metrga 1 metrga berilaveradi. berilaveradi. Доставка qaygacha? Доставка vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Samarqandgacha qilaylik Yo'q, aka. Samarqandgacha kelishamiz. Telefon qilsa kelishtirib berasiz. Kelishtirib beramiz. Ha, Lekin mana bu muxtorlari ham ketaveradi bonus tariqasida. Arqon muxtorsi bonus tariqasida ketaveradi. 18 million so'mga ichida. Ichida. Telefon qilsa lekin Oz-moz, xayri ko'p emas, oz-mozgina, ozgina xayrini qilib beraman. Telefon qilsa Sunnati deydimi? kelishtirib Sunnatiga berasiz aka. kelishtirib beraman. Gap yo'q. 18 million so'm akalar kelishadigan yerti bor. Mana shunaqa zotli порода sida olib boqamizga akalarimizga videoda akalar tashlab qo'yaverasizlar. Xo'p. Mana bular. Endi bunisi bor, mana. Qani? Bunisi ham Bunisini o'zgacha. ushlab turing. Bunisi ham bir o'zgacha narsa. Bu ham ola порода sidan mana. Mana, buni o'zini qarang. Jonivar. Buni Bu o'zimizni местный mi aka? Bu o'zimizni местный buqa. Mana shu vodiyda местный buqasi. Vodiyda местный. Ha. Lekin itda ekan a Ya, jonivar. Buni yeyishiga chidasa bo'ldi. Qornini qaranglar lekin. Qorni o'zi akalar osilib turibdi buni. Buni Lekin bu ham buni ham o'zgacha, yelkalari, o'ziga yarasha o'zgacha. yuzlari, shalah-pala kasalligi yo'q. Mana og'izlari top-toza mana. Ha, jonivar haqiqiy zo'r ekan lekin. Bu molda u bir yertada gardi yo'q. Mana orqa taraflari, oyoqlari, baquvvatligi zo'r. Buni bo'yini nechiga beramiz aka? Buni 1 metrga olishsin. 95 plyusga olishsin. 95 plyus. 95 Ana, plyusga endi bu olishsin. Material emas akalar, shunchaki endi Chunki 1 metr chiqqanda, haligi 1 metr ровно aytmayin, 95 plyusga olishsin, 1 metr chiqaveradi. Gap yo'q, 1 metr chiqaveradi. 1 metr Borgandan keyin chiqaveradi. O'lchab olamiz ekan. Ha, o'lchab olamiz, u behijolat. Behijolat. Unisidan muammo yo'q. Unisidan muammo yo'q. Narxi nechi pulga beramiz, aka? Narxi 16,5 million so'm, ozgina xayri bor. Qancha? 16,5 demang, aka. 16 millionga mana dastlabkasini Keling, Fahriddin. Olib borib bering. Keling, anaqa gapni qilmaylik. Xo'p, 16 millionga vodiy bo'ylab dastlabkasi bilan orqa nuqtasi bonus bilan kirib boradi. Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Toshkentgacha mana. Toshkentgacha yo, Toshkentgacha yo. Aka, Hozir, hop hozir dengchi. yo. Toshkentga Ya, endi kelishamiz. na demang, endi Toshkentgacha hop dengchi. Yo, Ha, Toshkentgacha kelishamiz. Buni o'zini ham ozmuncha pulga olib ketmaydi dastlabki akalarimiz. Yo, Toshkent unda hisobimiz tushmay qoladi. Toshkentga kelishamiz. Bo'pti, telefon qilishsa. Telefon qilishsa, ishni Ishqibozi endi bitiramiz. har xil viloyatdan Va. keladi-da biz endi. Molni ko'ring. Mol molni zo'r ekan lekin, jonivar. Buni Yem yeyveradi aka bular. Ya, bular aytyapman-ku, sulus, kepak, kunjara, xullas hamma narsadan sinovdan o'tkazib, yedirib. Hamma narsadan Mana akalar. xonadonimda turibsiz. Sinovda o'tgan. Ona jonivarlarni qaranglar lekin, gap yo'q. Xo'p. Olasichi, olani nechi pulga beramiz, aka? Mana endi buni olasini. Olasini ham ko'rsataylik. Qani? Olasini Ushlab sal puli yengilroq. Puli yengili ham bormi, aka? Puli yengilroq olasini. Mana. Bu ham o'zimizni mesnida. O'zimizni mesni buqa. Mana shu Namanganni buqasi. Voy Bu ham lekin bu ham o'ziga bir yarasha. Plyus. Ha, bu bir plyus. Yurishini qaranglar lekin, mana jonivar. Xo'p, necha oylik aka bu endi? Bu 6 oylik buzovcha. 6 oylik 6 plyus oylik. Minus shunaqa atrofida. Ha, 6 oylik endi haligi tepasida bo'lmaganmiz. Dehqonni gapi. Ha, dehqonni lavzini olganmiz. 6 Yelkalar oylik. qaranglar, yelka bilan orqa taraflar haqiqiy zo'r akalar. Xo'p, olib boqishda akalar tavsiya qilaveramiz. Aka, necha pulga beramiz endi buni? Xo'p, buni Fahriddin yaqin qilib aytib qo'ya qoling. Kelishtirib aytaveraman, aka. 15,5. 15,5 demang, aka. 15 ga vodiy bo'ylab yetkazib beraman. 15 millionga. 15 mingga vodiy bo'ylab yetkazib beraman. Vodiy 15 bo'ylab mingga. ketaveradi. Vodiy bo'ylab ketaveradi. Barakasini bersin. Xayri bor, a, kamiga o'tasizmi? Xayrini qilib beraman. Olayotgan odam ham bir maza qilib olsin. 15 million desangiz, Endi hali dunyo o'tib bermayman, xayriga sunnatiga chiroyli qilib o'tib picha picha beraman. Hech yo'q. Ha, yo o'tib beraman. Xayriga Gap yo'q. sunnatiga Telefon o'tib qilsa beraman. qo'yinga ishlarni Endi mollar mana yo'q, mana olib boraman. Buni qarang, bu ham o'ziga yarasha. Hammasi lekin 3 ta ekan, akalar 3 xil ekan lekin. Uchalasi Sifati ham endi turishi o'ziga ham, yarasha. Sorti ham boshqacha ekan bularda, lekin Va endi bularda Fahriddin o'zi avvalo bularda ov olish, olib kelib bu darajada bunaqa sifatli narsani olib kelib olishni ozgina, o'zi qiyin ozgina. Mana akalar, 3 ta, uchalasini bir yerga olamiz deganlar ham telefon qilaverasizlar mana. Ha, demak katta-katta novvoslar bo'lib qoladi mana jonivarlar. O'zi shunda ham sho'g'liq qilib turibdi. Xo'p, Ya, kasal kusal emas, hamma sog'lom. Mana uni yeganini qaranglar akalar lekin, voy jonivar, qorniga yaxshilab e'tibor berib akalar kuzataverasizlar. Xo'p aka, bugunga 3 ta. Shularmi? Xudo xohlasa mana shu 3 bosh. 2 dona bor edi, sotildi. 3 ta qoldi, Fahriddin. So'raganlar uchun mana shunaqasidan terib-terib. Voy, so'raganlar uchun постоянно bo'ladi, Fahriddin. Uzilmaydi. Xudo xohlasa biz undaqa haligi qilmaymiz, lekin ozgina qimmat, 500 so'm qimmat bo'ladi eldan, lekin o'sha sifati, haligisi, xudo xohlasa o'sha 100 ga 100 dan, xudo xohlasa. Gap yo'q lekin, tiniq ekan akalar. Kelamiz deganlarga bir qator lakasdan urib berasiz. Bir qator lakasdan tashlab Kelolmaymiz beramiz. deganlarga videosi bor, a? Videosi bor, videosini qilib, Videolari o'lchab, haligi qilib behijolat u tomonlama. Tashlab berilaveradi. Ertaga hali xonadonga borsa ham, bunday dastlabkidan dastlabki tushirsa ham uyaltirib qo'yadigan narsalar emas. Zo'r Bunday ekan. ko'rganda, ha, men og'animga haligi qilmaydigan, o'rinmaydigan, xullas, og'aniga o'rinib qolmaydigan narsalar uchalasi ham. Gap yo'q. Xo'p akalar, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Bittada like bosib, chiroyli qilib akalar kommentariyaga fikrlaringizni yozib qoldirasizlar.